Assalomu alaykum, aziz chorva ishqibozlar hamda Dangal o'z kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun 2025-yil 12 mart, hafta kuniga chorshanba, biz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani chorva bozoridamiz. Bugungi chorva bozoridagi narx-navolar bilan yaqindan tanishtirib borishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, bittadan layk, kommentariya qoldiringlar. Obuna bo'lmaganlar o'ng tomonda obuna bo'lish tugmasini bossalang, biz chiqarayotgan videolar birinchilardan bo'lib yetib boradi, akalar. Qani bo'lmasa, videolarni boshladik. Videoda xato kamchiliklardan oldindan uzr so'raymiz. Bugun bozorda juda hayvon serob, odam ham serob, oyoq qo'ygan joy yo'q. Akalar, narx-navolar yaqindan tanishtirib borishga harakat qilamiz. Videolarimizni boshladik. Akalar, mana shu ena bola, uchta ena bola, uchosini ham bolasi bor. 16,5 million so'm. So'rayapti 16,5 Bu million. Qo'y soliq qo'y, bu qo'ylarni soliq qo'y, bular qo'chqor. Bolalari qo'chqor ekan. Ikkitasini qo'chqor, bittasiniki so'liq. 16,5 million so'm. 16,5 beryaptilarmi? Ha. 16,5 million so'm so'rab bergan ekan. Narx-navo juda baland. Narx-navo. 80 kilo olish. Ha? 38. Akalar, 6 million savdo qilyapsizmi? Bolasi ikkovsi nima? Qo'chqor soliq ekan. 6 million savdo qilyapti ekan. Nechi pul dedingiz, aka, siz? 7 million deyaptilar. O'zimiz joydagi qo'ylardan. Bolalar chiroyli bergan ekan, qo'chqor sog'liq ekan. 6 million savdo bo'lyapti. 7 million narx aytishibdi. Egizak ekan. Buni yoshi qanaqa ekan, aka? 6-7 yosh bor. Ha, yoshi kattaroq ekan. Tish to'ldirgan ekan, akalar. Bosib qo'ygan. Tish bosib qolibdi. 6 million so'm savdo bo'lyapti. Barakasini bersin akalarimiz. Akalar, mana qo'zlar. Nechi puldan ketdi? Nechi puldan ketdi, qora aka? 6 million 700 bo'ldi. Qo'chqor, qo'chqormi, sog'liqmi? Bittasi qo'chqor. Bittasi sog'liq, ikkitasi qo'chqor. Qo'chqor ikkitasi. 6 million 700 ming so'm. 2 million 230 nechi puldan ham bo'ladi. Olganga ham, sotganga ham baraka bersin. 2 million 300. 2 million 300. Ha. Mana ena bolalar. Ena bolami bu uka? Ena bola, ena bola hammasi. Nechi puldan ena bola оптом iga? Оптом iga 4 million 600 mingdan qilib. Qo'chqor soliqli qanaqa bolalari? Uchta qo'chqor, uchta qo'chqor, to'rtta sog'liq, yettita sog'liq. Yoshlari yosh, a? Yoshlari hammasi mana. Birinchi, ikkinchi tug'ish hammasi. Sori. Qo'zi ekan, a? Bolalari уже o'tga kirib qolibdi, o'tga. Yemga kiribdi bolalari. Nomerlar aytingchi, nomerlari hammalari. Ha, aka. Yosh ekan, hammasi yosh ekan. Hammasi yosh. 90 90lik 90lik 847 847 96 0096 ga telefon qilsang, dastlabkilar bor vodiy bo'ylab. Ha, vodiy bo'ylab Toshkent, Samarqand. Kami ham bor, aytgan pulingizdan kami ham bor. Telefon qilish o'zi. Kelishasizlar. Kelishamiz, aka. Telefon qilaverasizlar, akalar. Narx-navolar shunaqa, bozorda qo'y o'ta qimmat. Bular qo'chqormi, soliqmi, Hoji tog'a? Soliq aralash, qo'chqor soliq. Nechi puldan? Qo'yig'i suyug'i. Qo'chqori 28 dan, solig'i 2,5 dan. Qo'chqori 28, solig'i 2,5. Kami bor. Kamaydi chechada. Chechada kamaytirib berasiz. Ha. Ha, yaxshi. Bo'ylari 70 плюс минус, akalar. Yevishlarning garantiyasi ham bor. Yevish joyida. Hoji tog'a, siz yolg'on gapirmaysiz, hamma taniydi. Nomerlar aytib bering. 90lik. 90lik 530 87 91. 530 87 91. Magazini zavodni sho'rxasini yemaydi. Ha, Ana bozorni changini yeydi bu. Arzon ekanda. Arzonini yeydi, qimmatini yemaydi. Vodiy bo'ylab доставка lar bor, qora aka. Xohlasa bor. Kelishtirib berishadi, telefon qilaverasizlar, akalar, shu nomerlarga. Eslaydi, ha. Bozorda 2 mingligidan yeydi, 4 mingligidan yemaydi. Qo'chqor. Akalar, qo'chqor ekan. Enasi qaysi bu qo'chqor? Go'zaldi. Kashtanmi shu? Ena bola. Bolasi o'zi 1 oylik bo'lib qolyapti-da. 25 kunlik. 25 kunlik. Yosh qanaqa enasini? 4 yosh. 4 yashar. Ikkinchi bolasi degan, juda go'zal. Soliq oshnog'i qizil. 4,5 kami bu. Bu narx qanaqa? Buni 6 millioncha tushib beramiz. 6 milliongacha tushib beradi. Otasi 1 metrli uyda turibdi. Otasini ham video qilib so'rashsa, video qilib tashlab beraveramiz. Nomerlardan gaplashsa tashlab beraverasiz. Bolasi qo'chqor. Qo'chqor. O'ta go'zal variantni. 6 million kami ham bor ekan. Narigilar narx qanaqa sarig'iladi? Buni 4 millioncha kami bor. Bu 3,5 millioncha kami bor. Nari kashtani bolasi bor ekan. 5,5 million kami bor. Bolasi nima shuni? Qo'chqor. Qo'chqor ham. 5,5 million kami ham bor o'zi. Bu ham qo'chqor. Bu ham уже 25 kunlik, 20 kunlik yo'qda. Nomerni ayting. 90lik. 90lik. 163. 163. 92 92. 92 92 akalar. Vodiy bo'ylab dastavka bor. Bu joyda ekan. Dastavkalar любой joyga kelishtirilgan holat. Bor, maza qilib boqadi, bor. O'ta go'zal variantlar. Otasi 100 santimetrli uyda turibdi. Akalar, ko'chat. Bolasini bilib bola, hadimi ena bola bolasini bilib bola 2 oy 3 oyda. Tavsiya qilib qolamiz. Telefon qilsalar kelishtirib kami bor akalar. Dastavkalar vodiy bo'ylab Toshkentgacha olib borib berishar ekan. Nechi pul bo'ldi bu soliq aka? Aka, nechi pul bo'ldi bu? 8950. Qani qolgani? Mana 1000 dollarlik 2 oylik olgan qo'ziga qo'shilar ekan. 1000 dollarlik qo'shqorga qo'shiladi. Nechi pul bo'ldi bu aka? 8950. 32 bo'ldi. 3200 ming so'm bo'libdi akalar, sog'lig'i. Akalar, mana shu qo'yimiz qassob akamizga ketdi. 3 million 300 mingga oldi. 3 million 300 ming so'mga oldi. Sherzodbekka rahmat, uyga obuna bo'linglar, Sherzodbek. layk bosinglar, tanimadinglar. Azamjon akam mana lider qassoblardan. 3 million 300 ming so'm bo'ldi. Qassobga ketdi. Bozorda narx-navo o'ta qimmat, hayvon serob, narx-navo qimmat. Oyoq qo'ygani joyi yo'q. Kelaverasizlar Yazovon chorva bozorida. Akalar, mana oq ena bola sotildi deyapsiz-a? Egizak sotildi, ikkov. Yoshlari qanaqa edi enasini? 4 yashar. Bolalari nima edi? Qo'chqor sog'liq. Necha pulga sotdim deyapsiz? 6 million 300 ga berdim. 6 million 300 ming so'mga sotilib mashinalar akalar. Ena bolalar nechi puldan endi ena bolalar? Bola albatta 3,5 dan boshlab 4,5 gacha bor. 3,5 milliondan boshlab 4,5 milliongacha bor. Bolalari qo'chqor sog'liq. Yo'q. Hammasi sog'liq qo'chqor. Aralash, sog'liq. Aralash. Kelishilgan narxda. Nomerlar, yoshlari yoshi? Nomerlar aytib bering. 91lik. 61 37 37. 661 37 37. Mana shu qaysini bolasi? Mashina bolasi. Mana shuni bolasimi? 3 million 700 ga beraveramiz. 3 million 700 ga beradi. Bolasi nima? Urg'ochi bola. O'ta go'zal narsa ekan. Qaranglar. Tishi ham zo'r. Qani? Tishi. Tishi zo'r ochdi. Tishi zo'r ekan. Rosa bola berib qo'yadi. Bolani zo'r berib to'man. Eti ham yaxshi ekan. 3 million 700 ga berib yuborasiz shuni. Dastavkasini qilib berasiz, vodiy bo'ylab. Beramiz. Telefon qilinglar kelishtirib. Vodiy bo'ylab ekan. Bolasini o'ta go'zal berib to'man. Sog'liq qilayotgan ekan keling. Tavsiya qilib qo'yamiz. Qo'ylar hammasi go'zal. Nomerni yozib olishsin. Nomerlar 91 lik 661 37 37 deysiz. O'sha trendda nomer. O'sha trendda Xurshidbek mana. Aloqaga chiqaverasizlar. Kelishtirilgan holda narx navo o'ta baland bozorda. Akalar, qo'zi ishqibozlariga yemga kirgan qo'zilar уже 1 oylikdan o'tibdi bular a? 2 oylikdan o'tgan. 2 oylik yon berida. Qo'chqor soliqligi qanaqa bular? Bitta qo'chqor, qolgani sog'liq. Bitta qaysi qo'chqor? Mana kattarog'i qo'chqor. Qolgani so'liq. Nechi puldan bular? Qo'yig'i suyuq. Qo'yig'i suyuq 2 milliondan. 5 ta ekan. Vodiy bo'ylab dastavkasi ham bor. 2 milliondan vodiy bo'ylab dastavkasi bor ekan akalar. Ilm o'qila hammasini olaman desa xayri ham bormi? Ha, xayri bo'ladi. Nomerlar ayting. 91lik. 326 64 64 akalar. Bir dona qo'chqor, mana mashinasi qo'chqor ekan. Qolgan hammasi to'g'ri olgan akalar. 2 milliondan xayrini qilib beraman hammasini olgan odamlarga. Yeb ichishni bir hafta garantiyasini berishadi akalar. Vodiy bo'ylab dastavkalar bor ekan. Akalar, to'qlilar savdo bo'libdi. Mana shu ikki jupi 8 million 400 ming so'm bo'libdi. Ikkovsi ham to'qli ekan, bo'g'oz ekan. Mana 37 bo'libdi mana o'zi. Bozorda narx navolar mana shunday iborat ekan. Qarashang ishqibozlariga. Akalar, bozorda narx navolar shundan iborat bo'libdi. Bugun videolarimiz yoqqan bo'lsa bittadan like bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Obuna bo'lmaganlar o'ng tomonda obuna bo'lish tugmasini bossangiz ham biz chiqargan videolar birinchilardan bo'lib boradi. Qo'ng'iroqchalar bosib qo'yinglar. Kunda xudo xolasa bozorlar narx navolar tanishtirib borishga harakat qilamiz. Sizlardan bittadan like, bittadan obuna bo'lish, bizdan videolar chiqarishda davom etamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ro'za Ramazonlar yaxshi o'tkazib yuboringlar.